Mamchi 100 metr chiqmas kerak, mana bitta ostanovka, mana mashinasi turibdi. Mana mashinadan to'sayaptilar. 100 metr chiqmaydi, chiqsa 50 yoki 60 chiqadi. Salom aleykum. Labbe. İsmiz ki ha? Şer abi, kameram zora. Body kamerası yaptı mı? Ha? Body kamerası yaptı mı? Body kamerası da otuz, sizinle bu otuzunla otuz. Yoz borlu oldu. Hizmet yok mu bana korsiyeler de? Sen alkola yürün, çıkak ol. Bir minit kendi. Ana hizmet yok. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi xizmat guvohnoma katta serjant Yurov Sharayev Xursandovich. Nechinchi batalyon aka? 4-chi batalyon. Bo'ldi. Nima bormi? Yetlakasanmi? Nima bo'yicha to'xtatdinglar o'zi komandir? Mashina kanali chatmasa harakatlanamiz. Ketib orqada sirog'a kirib qo'ymaymizmi? Yo'q, yo'q, sar. Chunki u tezligi to'xtash kerak yo'lda. Hop xizmat guvohnomani ko'ring yoki dezurkan raqamini bering. Bir qish etib xizmat o'tayotgan ekan bilib olay. Chunki TikTokerlar ham kiyib chiqyapti. Ko'p o'rnalarda. Guvohnoma ko'rsatdim sizga. Bu soxta bo'lishi mumkin-ku aka. Nima soxta bo'lishi mumkin? Dezurkan raqamini bering bu. Bu ilovaga raqamini 231 94 88. Nechini? 71. 71. Ha. 200 31 94 88 88. Ya prosta hujjatlarni kimga berayotganini bilib oling. Xo'p, demak, sizga nima hujjat berishim kerak? Haydovchilik guvohnomasi bilan avtovokat yashash guvohnomasi. Bo'ldi, gap yo'q. 1 sentabrdan shunaqa bo'ldi. Xo'p, bo'ladi. Taqdim qiling o'zingizni. Meni qo'yib ko'rsatmang hujjatingizni. Ha, ke sabr qiling, iltimos. Yo'q, nima huquqingiz? Qo'lingizni dezinfeksiya qiling, yoki pechatga qo'ying, iltimos. Qayta yozib qo'ying. Qaysi qonunda bor qo'lingizni dezinfeksiya qilgan joy? Hozir karantin qoidalari saqlanib qolgan, to'g'rimi? Yo'q, o'rtajon. Mana men maskada turibman, lekin dezinfeksiya qilish hech qaysi qonunda yozilmaydi. Ha, maskani kiyamiz. Ha? Maskani kiyamiz. Qatcha, qo'limga ham. Siz aka bir kunda nechtasini o'sha tur. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Akajon, xormanglar. Tamam. Çarşamba yaptı lan, siz misiniz lan? İsminiz kim? Tamam, İsminiz Şerala. Amelam Jorayev. Jorayev Şerala bugün katta hizmet falat avarışları kira gidi. Şuna eti var, he? Jorayev Şerala. Aha. Şükret tamam. Şükret tamam da ne? Ha, buldu, buldu. Aldım, kanı veriyorum. Kemandır. Rahmat dostakan, çarçamaylar. Evet, rahmat. Aklı kulası mı okuyor? Bizi fikse kulamış mı? Yok. Ne gerek ya? Hatta yazık koyarken okey, kaç konumda bu. Uzun da hastalığım için soru yapmam. Duyruk verilerim yok, ıltımak sizden okey. Yok, kimiyim abi. Ne kimiyse? Uzun sorunu yürütken bir senden utamam ki. Ha, bir günde neşte odan bir günü şöpteşi, sakin hücretini. Neşte odan bir günü şöpteşi. Kamede tuz sönüye göre 20 tuz sönü günü. Endi ish boshladi, birinchisi sizlarda. Endi buni isboti yo'q-ku deymanda. Hozir aka qog'oz protokolga rasmiylashtiraylik, iloji bormi? Iloji bor. Iltimos. Ish o'rganuvchilarmi aka? Ha, ish o'rganuvchilar. Men keyin nomeri shunaqa, rang unaqa bo'lib ketdi. Xo'p, ko'ring, mashinani olganimga bir oy bo'ldi aka, endi nomiga o'tkazishim kerak, shuni yangilaymiz-da. Xo'p, bir oy olgan bo'lsa, nega o'sha bo'yicha tegishli joyga murojaat qilmadingiz? U ko'rinyaptimi? Shuhrat akajon sizman. Mana, mana, ko'ring. Qarang, komandir, siz bilan birinchi marta ro'para kelishimizda, to'g'rimi? Agar iloji bo'lsa, to'g'ri, bunaqa qilibsin degan joy yo'q. Odamiylik yuzasidan iltimos qilyapman. Bir safar kechiring, ayolingizni. Agar iloji bo'lsa, bo'lmasam, agar bo'ldi yozing. Xo'p, bo'ldi, bo'ldi, kamandir. Nima qilib, qog'oz protokolni tuzib beraymiz sizga? Qog'ozga rasmiylashtirib oling. Nima deysiz? Qog'ozga rasmiylashtirib oling.
hujjatlarni berasiz. Bu nima kerak akajon? Ishonchnoma. Xo'p bo'ladi, mana akajon. Ishonchnoma. Yo'l orqasi tangirovkan pardami? Ruxsat nima bor? Buni bilan chiqmadim men, okay? Yo'q, yo'q. Hozir beraman, ko'rasiz. Taxta qiling, sotamiz. Sug'urta akajon mana. Hozir endi tanir o'kan hujjatnomasi bor, yozib beraman mana aka. Mana tanir o'kan aka. Hozir 1 minut aka. Hujjatlarim to'liq bo'lmaganda bunaqa tortishmas edim komandir siz bilan. Tortish hujjatingizga aloqasi yo'q, aka. Endi-da. Lekin menga ko'rsatmoqchi-da bu narsa. Planshetimni chiqaraman. Bu nomer alishmagan-ku, to'g'rimi? Sotolmagan bo'lsa. Bu. U ba'zan misol uchun ishlamayotgan bo'lishi ham mumkin-ku, to'g'rimi? Ana 100% chunki u ham texnikali, u ham programma. Bo'ldi. Buna yürü doğru mu? Kemendir kare maksat hareket karşılığını tanırlaşıyor. Demak, sen faqat jarama yo'q ish bo'lsa, shoshib turadim. Shuning uchun taksisdan chiqibdi. Odamingizni jihatdan bir safar ogohlantirish bering. Aka, u qo'pol qoida bilish bo'lsa, rengi xavfsizlik kamari. Nimaga qo'pol qoida bilish? Aka, nechta odam o'lib ketyapti shuning orqasidan. Avariya bo'ldi. Ko'p odam mana avariyaga chiqamanda tushmaydi sizgani. Aytadiki, o'zi aytadi. Yaxshi remont taqqan ekanman, o'sha saqlab qoldi deydi. Bo'ldi shu, dars bo'lsa-da bundan keyin taqib yuray. Taqib yurasiz, aka, bundan keyin. Xolasiz. Bo'ldi, xo'p, qog'oz portugalga rasmiylashtirib yuboring endi. Bu kishi yangi ish o'rganuvchilarmi deyman, komandir? Ha, yangi. Ismingiz nima aka sizga? Sizlarga aka tanishganimni aytaman. Bodi kamera zaryad qancha ketyapti, aka? 12 soat, 14 soat. Bu ishlayotgan bo'lsa qizil yonami yoki ishlayotgan bo'lsa ko'k yonadimi? Chiroyli yonsa bo'ldi, ishlaydi bu, aka. Endi bilmagan narsam so'rayapman. Yo'q, men sizga javob bera olmayman. Yomon qattiq qo'lida makansizlar, komandir. Nega? Xizmat faoliyati, xizmat faoliyati. Odamni yiqib nima qilsang, nima qilsa, 112 ming chiqadi, joyiga to'lasam. 100 ming ham bormi deydi? Qo'qondan qatidasiz. Qo'qondan. Ha, qo'qondanman. Keyin bo'lib bitta joydan ekanmiz, komandir. Lekin siz u narsani o'ke, mendan ijozatingizni yoki bizga so'rashdan oldin siz bo'lardi. O'g'ana, o'zingiz chiqdi. Bir safar siz mazli hamma hujjatimni taqdim qilmadim aka, men qonun to'g'risida so'ramadim. Yo'q. U qattiq qo'lli emas aka. Siz o'zingiz pasportni qanaqa boshlagan bo'lsangiz, o'shanga yarasha men uni bor. Ha, demak, syomka qilmaganimda to'g'ri tushuntirganimni kechira olardingiz. Yo'q, aka, syomka sezonni menga farqi yo'q. O'sha xizmat yo'g'ona so'ramaganimda. Yo'q, просто bunaqa deyapti-ku. Haydovchi so'raylar, xizmat yo'qmi, nima ketsa, ishtoni hujjatlaringizni kimga berayotganingizni bilinglar deyapti-ku. Hozir mana nima maqsadda? Xavfsizlik kamari taqqaningizni tan olasizmi, olmaysizmi? Qaysini? Xavfsizlik kamari taqqanim yo'q, taqqanim yo'q. Xo'p, nima maqsadda bo'lmas qog'oz portugal bo'ldi o'zi? Sud bo'lish, va hokazo material turib YouTube'ga qo'ysam, ishtob menga material bo'ladi, kontent bo'ladi demoqchiman-da. Propiskis, Farg'ona? Ha. Mana xullas xizmat mashina biriktirilgan. Lekin yonmadi. Shuna burilishda turibdi, uzi masofa 50 metr chiqatda chiqdi mana mana shu avtomashina. Menimcha agar adashmasam 100 metr masofada xizmat o'tashlari kerak, adashmasam. Balki adashayotgandirman. Qolgan o'zinglar kommentariya yozib qoldiringlar. Salom aytaman. Hozir komandir qarang, ana shuna burilish bilan mashinani orasi 100 metr chiqmaydi, to'g'rimi? Qaysi? Burilishda shuni
burulgan narsa deganda 100 metr chiqmaydi ekanda. Mana patrul mashina. Sizlar qo'yib qo'yganlar o'sha yerda xizmat foydali bo'lar ekan. Lekin o'sha 100 metr masofadan ko'rinsin degani, to'g'rimi aka, adashyapmanmi? Ko'rinsin. 100 metr masofadan ko'rinib turish kerak deilgani. Tunda bo'lsa, tungi yoritish mayoqchalarini yoqib qo'yilsin degan joyi bor. Ko'cha yoritilgan, aka. Demak, unda ko'cha yoriq bo'lsa deilmagani, tunni qorong'i qilib qo'yilgan ekan. Yoritilgan joyi. Demak, kech payt bo'lsa, qayerga biriktirilganda, to'xta xizmat olaveradi. Yoqmay qolsa bo'lar ekan, demak, ha? Yoqmay qolsa bo'lar ekan, demak. Yoqmay qolsa bo'lar deganim yo'q, o'zi. Ha, yoqilmagan ekan, ha? Ha, yoqilmagan, yoritilgan joyi. Xo'p, demak, tunda xizmat faoliyat olib borayotganda yoritilgan joy bo'lsa, yoqmay qo'ysa bo'lar ekanda. Komandir, bu syomkani qo'yaver, ha, to'g'rimi? Uni qarshiligingiz yo'q, ha? Yo'q, yo'q, qarshiligim. Chunki Shohruh G'iyosov Kamoliddin o'sha aytgani, ish faoliyatiga xalaqit qilmagan holda syomka qilaversin va xohlagan platformaga qo'yilaversin, xohlagan fuqaro degan. Menimcha hozir xalaqit qilgani yo'q syomka ish jarayonida. Bu yetim raqamim, kechki soat vaqtida. И сын фамилиям учитывая звание. Пасна кету от физик фарин. Сын фамилиям учитывая кулган генез, хата кулган генез. И хайда учитывая гохна умез данесе. Гоха сугуртез. Гачач адресиз, телефон номерез. И автолону хат еш гохна умез данес. Дым расам не тишил басам, мүмкін мүмкін басма? Расам не тишил. Ишке ұсат бер амима. Мамыр ямайот бұны бұдан керек бұс олес. Demek ki bitti bana 2 kay koçası hareketlerini görüyorsunuz. Kasım bir tane hareketlerini görüyorsunuz. Aha. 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 9. bandı yok hareketi koyuyorsunuz. 9. bandı boyunca sizce. Mamuri bayan numara resmi nasıl oluyor? Aha. Hava etrafızlar bulsa yukarı bir çarşı yoksa 15 gün sürüm hazır. Karcino yollaşan, advokat yollaşan. Hamas gel gel bana. Yukarı bir çarşı yoksa hazır. Önce o çeşit veriyorsun mu? Bulduk hemen de. Bu ne? Bu yerda sizga fikringizni aniqroq yozadigan joyingiz bor. Aha. Sutni ko'rib chiqilsin, ko'rib chiqiladigan joy Chilonzor tumani bo'lsa, demak, imzo qo'yib qo'ysam bo'ladi. Xo'p, mana bu yerga imzo qo'yaman-a? Ikkita joyga, to'g'risi belgilangan. Bu nimaga endi sutga o'zingiz tan olib turibsiz-ku? Materialni taqmaganingiz. Material kerak-ku? Balki taqib kelgandirman. Sizlar to'xtatganlarda o'rtada yechib olgandirman. Pastdan taqib kelgandirman. Sizlar 3 kishi bo'lganlarda, 3 kishi bo'lganlarda hayajonlanganimdan, qo'rqqanimdan taqmasdan keldim deb o'rgandirman. Buni seni sudga ko'rib chiqaman. Xizmatga omad, charchamanglar. Xo'p, charchamanglar. Bo'ldi.